Assalomu alaykum barchaga. Samarqand viloyati Yangi O'zbekiston massifiga bajarni stansiya va ichimlik suvi uchun nasos stansiyalarimizni qo'yib ishlatib berdik. Bu yerdagi 20 ta ko'p qavatli obyektni buyurtmasini olganmiz. Hozirgi vaqtda 11 ta nasoslarimizni qo'yib ishlatib berdik. Hozir nasoslarimiz ishlash jarayonini ko'rsataman. Nasoslarimiz 7,5 kilovat. Nasosga 6 davlina berganmiz. 6 davlina yig'ib o'chib turibdi. Расход bo'lsa yana ishlaydi. Bajarni stansiyamiz. Hozir davlinani ko'tarsak nasos ishlaydi va suv berib boshlaydi.